Sariq sochlilar qanday ishlaydi mana bunaqa kafellarga, hozir ko'rsataman-da sizlarga. 80 000 rublmi, 90 000 rubl turadigan. Вечером qo'yadi или сами покупаете, или организация? А, о. За сколько, если не секрет? 150. 150 или 105? 150. 150? Да. Ничего себе. 150 000 rubl ekan, man adashibman, o'rtoqlar. Eng qizig'i aytaymi, do'stlar, bular borki, 4 kundan beri mana shu plitkani qo'yibdi. Ko'p qavatli imoratlarni mana bunday o'tish joyi, проходной gruppasi bor, mana bu lift hall. Ana shu yerga kafel uramiz. Xudo xohlasa, mana shu yer hamma joyi kafel bo'ladi. Mana bu yerlar hammasi 45 gradus bo'ladi. Mana bu eshik, lift, pift hammasi 45 gradus. Shu ko'rib turganingizda mana bu лестница dan tortib ko'rib turganingiz hozir juda ham qo'rqinchli holga turibdi. Xudo xohlasa, mana shu yerda красота qilib yuboramiz, xudo xohlasa.